Multfilmlerde yaşırın bilgiler yok filmde. Boyutuş için başka film kahramanlarından faydalanılan sahneler juda ko'p. Agar siz multfilmni pauza qilib ko'rsangiz, boshqa Disney va Pixar kompaniyasidagi multfilmlarga ishora qilinuvchi detallarni topasiz. Filmlar juda ajoyib. Biz bugungi videomizda shunaqa qiziqarli yangi nazariyalarni ochib beradigan lahzalarni ko'rsatamiz. Muxlislarni ularga bo'lgan munosabatini butunlay o'zgartiradi. Sizning sevimli qahramoningizni o'zgartiradigan ajoyib kashfiyot qilamiz degan umiddamiz. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Frozen multfilmida Malika Elsa'ning toj kiyish marosimi biz kutganimizdek olijanob mehmonlar bilan to'la bo'ldi. Lekin pauza qilib ko'rsangiz, bir nechta tanish malikalarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda Zolushka va Rapunzelni ko'rishimiz mumkin va boshqa qahramonlar ham topiladi. Bembining onasi yashashni davom etmoqda. 1942-yil multfilmida Bembining onasi vafot etganida hammamiz qayg'uga tushgan edik. Lekin siz Bembining onasi bir necha soniya oldin boshini ko'targanini esladingizmi? Biz buni oxirgi marta ko'rishimiz emas edi. O'rmon kitobi multfilmida bu qahramondan qayta foydalanilgan. Shuning uchun u Disney olamidagi boshqa filmlarda paydo bo'lib yashashni davom etmoqda. Disney introsdagi o'ngdagi ikkita yulduzga e'tibor berganmisiz? Yana shu yulduzlarni Malika va Qurbaqa multfilmida ko'rishingiz mumkin. Qurbaqa shahzoda o'lgandan keyin do'stlari u osmonda uning sevgilisi Angelina yonida ikkinchi yulduz sifatida paydo bo'lishganini ko'rsatishadi. Yana bu ikkita yulduz xuddi 1953-yilda chiqarilgan Peter Pan multfilmidagi yulduzchalarga ham o'xshaydi. Shunday emasmi? Menimcha bu multfilmni ko'rmagan odam bo'lmasa kerak. Bell multfilmlarga sayohat qilmoqda. Biz bilamizki, Bell o'qishni yaxshi ko'radi. Menimcha hamma biladi. Bell Sohibjamol va Maxluq multfilmidagi mult qahramon. Notre Dame multfilmini pauza qilib ko'rsangiz, Parij ko'chalarida sayr qilayotgan Bellni ko'rishingiz mumkin. U shu yerda ham kitob o'qib ketyapti. Bu ikkala sahna ham Fransiyada bo'lib o'tadi, ammo Notre Dame hikoyasi 1482-yilda va Bell esa 18-asrda bo'lib o'tgan. Ajoyib. Sohibjamol va Maxluq. Bu 1991-yilgi filmda bir lahza bor. Gastonni Maxluq qalasi tepasidan qulayotganda pauzani bossangiz, uning ko'zlarida ikkita bosh suyagi paydo bo'lishini ko'rishingiz mumkin. Bilasizki, jarlikning chuqurligi bir necha 100 fut. Gaston uchun hammasi qayg'uli tarzda tugadi degan ma'noni anglatsa kerak. Balki boshqa narsaga ishoradir. Scarning ikkinchi hayoti. 1994-yilda Qirol Sher multfilmida Scarning vafotidan keyin nima sodir bo'ldi? Javobni Gerkules multfilmidan topish mumkin. Gerkules portret uchun suratga tushganda mifologiyada sher tasvirini ko'rishingiz mumkin. Ertaklarga ko'ra bu nemis sheri, lekin Gerkules uni yerga tashlaganida biz uni Scar ekanini ko'rishimiz mumkin. Gerkules uchun asosiy animatorlardan biri Qirol Sher va Gerkulesdagi sher Scar ekanligini aytib o'tgan. Yo'q, menimcha shunchaki animatorlar yangi sher chizishga erinishgan. Vidma bu multfilmdagi bir sahnada Merilda jodugarning kulbasiga kiradi va yog'och taxtalardan birida Maxluqlar korporatsiyasidagi Sallining aksini ko'rishimiz mumkin. Bu filmlar bir-biriga o'xshashi sababi ularning ssenaristi Jon Mirgon ekanligi. Ko'plab Pixar multfilmlarida bir-biriga ishora qilingan, xuddi Merilda multfilmida Salli ishora qilinganligi kabi. Bu hikoyasini ko'rish davomida Andy bilan bog'liq degan xulosaga keldim. Bu hikoyasi Andy bilan bog'liq bo'lishi mumkin degan nazariya ham bor. Bu hikoyasi yotoqxonada, agar pauza qilsangiz, tasvirda siz o'yinchoqlar olami 2 dagi Jessi qo'g'irchog'ini ko'rasiz. Muxlislar qizcha bu ulg'ayib ona bo'ldi deb taxmin qilishdi. Andyning qo'g'irchog'i Jessi va boshqa taniqli qo'g'irchoqlar ham bor. Biz bu multfilmdagi boshqa ishoralarni ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, Kichik to'p va Nemo multfilmidagi baliq. Bular boshqa multfilmlarga ishora. Bu shunchaki taxmin yoki nazariya. Frozen multfilmida Anna shahzoda Hansni urganida kemadagilar juda xursand bo'lishdi. Siz uni juda kuchli deb taxmin qilishingiz mumkin, ya'ni Annani. Chunki shahzoda Hans to'g'ridan-to'g'ri suvga tushib ketgan.
Lekin agar siz bu lahzani pauza qilib yoki sekinlashtirgan tarzda ko'rsangiz, uning ko'ziga anda qanchalik qattiq urganini ko'rishingiz mumkin. Uning zarbasi haqiqatan ham kuchli bo'lgan. Frozen Zverepolisda. Frozen davomini ko'rish uchun 6 yil kutishimizga to'g'ri keldi. Lekin Disney bu filmni premyerasini hatto Zverepolisda ko'rsatgan. Agar siz multfilmning mana bu yerda pauza qilib ko'rsangiz, bu yerda katta ishorani ko'rishingiz mumkin. Unda filmni ingliz tilida Frozen 2 nomi bilan ko'rishingiz mumkin. Bunaqa sirlar juda ko'p. Yana shunaqa video chiqarishimizni xohlasangiz, videoga like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan-da qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaysiz. Eng yaxshi filmlarni tomosha qilib, eng yaxshi o'yinlarni o'ynang deb siz bilan xayrlashamiz. Xayr, ko'rganda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.